Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Siz uchun noturar bino topib qo'ydik. Ko'rishingiz mumkin, bu ikkinchi qavati. Ramazonjon ko'rsating. Bu plita bilan qoplangan ikkinchi qavati. Buni uchinchi qavatga ham qursa bo'ladi, uchinchi qavatini. Dokumentida tugallanmagan bino sifatida yozilgan. Buni hozir birinchi qavatini ham ko'ramiz. Bu binomizda pastki qavati, ya'ni birinchi qavat. Buni ko'rishingiz mumkin. Buni egalari o'zi xolodilnik qilaman deb taxlashgan ekan. Buni o'zingiz uchun qulay qilib, xohlaganday biznes qilib yuritishingiz mumkin. Bu joyimiz lokatsiyasini ko'ramiz. Chap taraf Gulshan ko'cha. Mana eski mana Jumaqosim Rassvet yo'nalishida. O'ng tarafimiz Mustaqillik mahallasida. Buni narxini 1 milliard deyishyapti. Biz obunachilarga kelishtirib beradi.